Hammaga heyo, bolalar, sizlar bilan bugun man Shakoni ikkinchi kanali va Shako MX, ya'ni Shako MX deganim biza Maxito bilan birga kanal ochganmiz. Shu kanalga Shako va Maxito deb qo'yganmiz ismni va sizlarga yozgi ta'til keldi, bilaman, menga ham keldi, shuning uchun dam olyapman. Biza hozirlikda выживание qilamiz. Ishton, uchta olma. Выживание qilib maza qilamiz. Так, hozir biza o'tin chopamiz va kelamiz. Так, buni sizlarga zerikib qolmasliklaring uchun man videoni to'xtatib turaman. Mana daraxt ham chopib oldim, hozir biz nima qilamiz? Так, верстак. Ye. Так, unda bizga kerak bo'ladi bu кирка. Endi yer tagiga ketamiz. Yer tagidan narsani olib chiqamiz. Так, yerni tosh kerak bizga, tosh. Так, tez-tez tosh olib olamiz. Albatta, bolalar, mani birinchi kanalim Shako, afsus, 1500 ta подписка bam yeb ketdi. Shuning uchun sizlardan iltimos, mana shu kanalga albatta поддержка qilib qo'yinglar. Albatta Shako kanalimni yana qaytaraman, o'chirib yubordim, lekin bu emas, boshqa kanal ochaman. Albatta boshqa kanal ochganimdan keyin uni rivojlantirib kuchaytiraman. Siz ham menga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Bundan ham zo'r qiziq videolar chiqadi albatta. Albatta Maxito, Shoh Gaming, Eltiboy bilan olamiz. Eltiboy o'zim ikkinchi kanalim, ya'ni ukam. Shular bilan olamiz va bashariyat oyog'im. Ha, padaringga la'nat. Tez-tez dosh olib olamiz va tez-tez chiqaylik bu yerdan. Hamma yer xo'l, sho'l, mo'l, to'lmamiz suvda. Basseyn qurib olganmi qishloqlar? Bizga topor, keyin nima kerak? Кирка va bo'ldi. Boshqa narsa kerak emas. Va bugun voy Jetil, qalaysan? Yaxshimisan? Ishlaring yaxshimi? Ko'ting qichimayaptimi? Ko'ting qichitib qo'ymayapti. Ye. Voy qishloqi, yaxshimisan? Qalaysan? Ha, yaxshi, rahmat. O'zing qalaysan? Ha, men yaxshiman. Senga bitta podarkam bor. Qanaqa podarka ekan? Men podarkalarni yaxshi ko'raman. Qani, aytchi. Mana senga. Ay, urma. Mana senga. Ay, urma. O'lib ket. Albatta bu videoga like bosib qo'yinglar. Hozirda meni bitta ham podpischikim yo'q, shuning uchun podpiska bosib qo'yinglar. Juda ham xursand bo'lib qolardim. YouTube Ice Boy ham podpiska qilib qo'yinglar. Albatta uni ham yangi-yangi videolarni ko'ramiz. Endi men o'zimga yoki uy qo'yaman yoki men bu uyni olaman. Lekin menda boshqa g'oya bor. Menga uning uchun nima kerak bo'ladi? O'tin kerak, o'tin. Daraxtdan chopib olamiz. Mayli bo'lmasa men hozir chopaman. Na. Sizlarga zerikarli bo'lib qolmasligi uchun mabodo bu videoni 2x qilib yubormayman. Tez-tez chopib tashlaydi daraxtlarni. Bizaga 64 bir stakdan 2 stak kerak bo'ladi daraxt. Men bilan chopaman. Sizlarga esa bu 1 sekundda o'tib ketadi. Hozir ko'rsanglar 3. Hozir shiq deyman, bu video sizlarga bo'ldi 64 stak bo'lib yoki 2 stak bo'lib qoladi. Shiq. Shiq dedim-da, shiq dedim. Короче, ben топор im sinib ketdi. Nima? 64 tagami? Yo'q, 64 tadan ko'p bo'ldi. Unga albatta топор sinmaydi, chunki men oldin ham daraxt chopdim, ishlatdim. Pat pot pot. Короче, bugungi videomizda mana shu uyni ta'mirlaymiz. Ta'mirlash bilan o'tib ketadi mana shu uyni. Op, op, op. Mamatlarni tez-tez olib tashlaymiz. Mana tez-tez olib tashlaymiz bulutlarni, chunki bizga bunaqa joylar kerak emas. Tez-tez olib tashlaymiz. Tez, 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 tez. Qoparib, qoparib, yulib degandek olib tashlaymiz. Tak, tez, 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 tez. Albatta sizlarga hozir shiqir, shiqir, shiqir degan ovozlar kelishi mumkin. Menda ikkita telefon bor, bittasiga mikrofon to'g'ri keladi, bittasiga to'g'ri kelmaydi, shuning uchun bunda shiq, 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 shiq deydi. Tak, hozir bo'lmasam 3, 4, 5. Oppana, tushib ketajak edim hozir. 1, 2, 3, 4, 5. Qani hozir bolalar menga yana daraxt kerak bo'lib qoldi. Qishloqqa qalaysan. Tak, hozir biza Eltiboy bilan yangi video chiqadi, xudo xohlasa. Eltiboy bilan kutinglar. Qishloqlardan chopamiz. O'zi menga ko'p daraxt kerak emas. Keyin menga qum kerak. Mana shu bilan video tamom. Yeah. Tez-tez olib tashlaylik. Eltiboy bilan Vijvana tez kunda kutib qolinglar. Kutib qolmaysizlar, to'g'rimi? Chunki hozir olamiz. Mana shu video chiqadi, izidan 1 minutdan keyin u chiqadi. Olar! Qarasan. Qarasan bo'tchaga. Men basharang oyoq. Men basharang oyoq. Men basharang oyoq. Men bilan o'ynashma. Men bilan o'ynashma. Shako bilan o'ynashma. Tez-tez olib tashlaylik. Qorin to'ydirish kerak hozir, uy qurish emas. Tez-tez qorin to'ydirib olaylik. Keyin jangga chiqamiz, sukalar. Ban berib olmasa bo'ldi. O'tgan safar ham shunaqa qilib so'kinuvdim, ban berib yubordi-yu. Hali judayam qiziq, qiziqarli videolar oldinda. Afsus, afsus, afsus. Sizlar menga podpiska emas, obuna bo'lib qo'yinglar. Men hali undan ham ko'p videolarni chiqaraman. Bu hali meni ikkinchi videom menimcha. Car parking chiqaruvdim birinchi videomda. Car parking hali yana chiqadi. Mashinalarim dahshat mashinalar olib tashladim. Albatta mod bilan. Ye. Tez, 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 tez. Bo'ldi, men bu yerda surdim. Menga baribir. Mana bizda uy ikki taraflama eshigi bor. Qalaysan, jitir, mindiboq jitir. Tak, endi bizga vers. Yo, padaringga. Mayli, shu joyda video tamom. Hammaga xayr. Sog'-omon bo'linglar. Men o'sha jitirni o'ldirma, men uni o'ldirmasdan qo'ymayman. Ko'ziga cho'p tiqaman hozir borib. Ko'tiga cho'p to'laman mana. Qani u? Ma padaringga. Hey, ana bo'ldi. Shu bilan videomiz tamom. O'lib ket. Tong ham otyapti. Otyapti, otdi, otdi, otdi. Ma padaringga. Ye bili. Ma bili. Ma bili. Ma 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 ma. Shu bilan video tamom. Hammaga xayr. Bolalar, ko'rishguncha.